Amur balig'ini hozir yig'ishtirish jarayoni. Jonivorim o'zini rizqini kuzatib yuribdi. Ish qoladi ekan. Ha, mashalloh. Trofeylar bor, trofeylar bor. Bu amur balığı. Limon çavakları, aytishani borlar. Ha, bu ikkita bilan hech narsa yo'q. Mana har bitta qopimizga 5 kilodan bo'lishdi va unga albatta kislorod qo'shilishi. Qolagan manzilga yetib boradi o'rtada, xohlasa. Asrlovchilik jamoasidan Kamoliddin akam, mashina bozor Kamol akam. Assalomu alaykum. Baxtiyor, Donor akam, Anvar akam, Azim akam. Dahshatlar o'tkazdi. Yo'l. Mana qaylantirganingizda ba'zi kayfni yetib olsa kerak. Yo'lmi? Mana, zarisa. 5 kilomi? 5 kilo uruladi. Bolalar har xil shakllilari bor ekan. Jonivorlar. Bo'ldi, sanglar. Kattalar ham bor ekan. Vizitaga baraka toping. Akamiz vizitaga baraka topsin, shunchalik chiroyli qilib yetishtirishdi. Alloh razı olsun. Baraka topinglar. Qilayotgan ishlarni savoblardan vizitaga, qilayotgan ishlarni savoblardan sizga ham yetib kelsin ilohim aka. Bog'ora baliq inshaalloh. Nima deydi buni aka? Ukrainka sorti. Ukrainskiy sort ekan bu. Sazanning nomi Ukrainka. Baraka toping. Anvar aka, siz ham ancha bir holatlarni reja qilasizda, baraka toping. Tez katta bo'ladigan-da bu. Anvar akam kishi ko'paydan baraka topsinlar. Bugun avtomashinalarda xizmatdalar. Alloh rozi bo'lsin. Har doim ustozimiz Anvar akamiz. Anvar aka, hayajonli joylari Anaqa mushet qo'ysa. 10 kun. To'g'risi mushet qo'ysa. 10 kun. Mushet qo'ysa, rostman mushet qo'ysa. Bekzod aka, 1 minut aka, bu balu qanchada 1 kilo bo'ladi aka taxminan? Bu endi qarashga bog'liq. Agar siz daryoga qo'yib yuborsangiz, bir pasda katta bo'ladi. Voy, mana qasi ham bor ekan. Qo'yib yuboring ichiga uni. Mashalloh. Voy, trofey chiqib qoldi-yu, trofey. Voy, trofey chiqib qoldi-yu. May oxirlarigacha ham Aka, bu bir 5 oyda katta 1 kilo bo'lib qoladimi? bemalol. Undan ham katta bo'lib ketadi 5 oy ichida. 5 oyda bundan ham katta bo'lar ekan. Yovvoy tabiatda. Trofey ketdi. Daryoga qo'yib yuboramiz. Chiqqani hisob. Trofey ozodlikka chiqdi. Anaqa ham mod bilan yurib ketdi. Voy, trofeylar chiqyapti-ku. Do'stim, sen bitta o'ynatib yuboring, shu kattasini bitta ko'ringlar, kattasini. Mana voy, mana qanaqa ham bor ekan. Mashalloh. Qanaqa Mashalloh. Ay, jonivor ketgisi kelmayapti. Bolacha ham yashasa, mana shu bolacha. Boshi esdan chiqmasa. Mana, o'rta mana, tayyor. Ketyapti. Atga qo'ying. Boshlang. Assalomu alaykum aziz asrlovchilar. Mana daryoga ham yetib keldik. Albatta bu ekologiya, mana Chinoz ekologiya xodimlari bilan, akalarimiz bilan tashrif buyurishdi. Allohga shukr qilganiga, kelishganiga katta rahmat. Hozir chiroyli darajada yarmini shu Sirdaryoga qo'yib yuboramiz va qolganini o'sha yuqorida aytilgan joylarga olib boramiz, xudo xolasa. Sherali aka, mana baliqchilarga hozir taqiqlov kunlaridamiz. Albatta. Ancha bu effekt beryapti degan umiddaman. Albatta, ekologiya suv havzasi bor, nazorat qilyapti. Nazoratda bor. Nazoratlar bo'lyapti. Brakonyerlarga qarshi kurashlar olib borilyapti. Ovchilarga tushuntirish ishlari olib borilyapti, tushuntirishlar berilyapti. Karantin hozir taqiq ochilgandan keyin
davom ettirish haqida muntazam ravishda Xudo xohlasa, Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Mana baraka topsin. Hamma ovchilarimiz hozir albatta qonunlarga rioya qilyapmiz, qonmiz. Mana daryoni bo'yi hech kim yo'q, top-toza. Bu albatta baloni ham ko'payishiga, tabiatimizni mana bunaqa holatlarga kelishiga albatta sababchi bo'ladi. Hamma ovchilarga halol darajada o'q qilish nasib qilsa iloyim. Hamma ovchilarga halol deganimiz endi o'zimiz bilamiz. Chiroyli qilib sport yo'nalishidagi qalmolardan foydalanib, maxsus qalmolardan foydalangan holatda o'qsa, albatta mana tabiatimizdagi, mana bu suvdagi, daryodagi baliqlarga ham shikast yetkazmaymiz albatta. Hozir mana boshlaymiz, xudo xolasa. Aka, o'zingiz bir boshini qo'yib berasizmi o'zingiz? Keling aka, chiroyli qilib o'z boshlashini o'zingiz qo'yib bersangiz. Mana qilaylik, bitta qo'yib berish kerak. O'z chiroyli qilib. Hozir mana. Boshlar. Yonlar turib ola qolaman. O'tdi. Qani boshladik. Mana 2026-yil 21-aprel kuni Chinoz tumani markaziy mushuy hududida oqib o'tuvchi Sirdaryo daryosini qirg'og'ida turibmiz. Mana ko'ngilli fuqarolar tomonidan mana chog'lantirish holati amalga oshirilmoqda. Ularga katta rahmat. Asl ovchilar nomidan, asl ovchilar nomidan jamoasi juda katta. Xudo xolasa hamma akalarimiz ko'ngilli ishtirok etishyapti. Mana xudo xolasa bugun Zog'ora baloni anaqalarni qo'yib yuboramiz, chavoqchalarni qo'yib yuboramiz. Xudo xolasa ovchiligini nima deymiz? Ona tabiatni asraymiz. Xudo xolasa bizga yanada yaxshi boyliklarni nasib qiladi. Hammaga omad, Rashid aka, sog' bo'ling, rahmat. Joniga sog' bo'lsin. baraka topsin. Baraka topsin. Rahmat. Kimga oqsor? Bismillahirrohmanirrohim. Janovorlar mana orzu kutilgan kunlar. Beshtasi ketyapti. Mana. Kelinglar. Hozir nechta tushdi? 1 2 3 4 5 ta. 6 ta. Bering. Buni ko'tarib ketiraman. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ketdik. Anvar aka. Mana Baxtiyor. Gapi sizga men nasib qildi. Qopchi ko'tarish. Nima edi? Jamoa nomidan, o'zimizning uski jamoa nomidan husniddin Kirani. Sodiq. Husniddin Sodiq Nig'mat Sanjarman. Baraka toping. Anvar aka, shoshilmang. Mayli, hech narsa qilmang. Shoshilyapti, balonni shoshilyapti. Xo'sh, mana bismillahirrohmanirrohim. Birinchisi Anvar akamiz. Ketdi mana, bismillah. Sekin, har doimgidek Anvar aka. Ketdi mana. Ana, gap yo'q. Mana xudo xolisi balonni. Ketdi. Ikkinchisi Voy, ko'rgan. Kamol aka. To'xta. Mana, trofeyni yana bitta zo'rda. Ketdi janor. Bor. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Mana yurishini qarang. Ketmayapti. Voy, mashalloh. Kamol aka, bitta iltimosim bor. Suvga qo'yib tashlang, ko'pirib ketyapti, baliq ko'rinmayapti. Suvga qo'yib turingda, ag'darib. chuquruvdi. Men tarafga qarab ag'darib. Ketishini qaranglar. Namon jonivor moslashyapti-da. Bor akalaringni. Sekin ko'pirtirmasdan. O, ana bu boshqa bo'ldi. Ana. Bu aka boshqacha chiqdi mana. Jonivorlar. Ana. Kamol aka, sizni lato qanaqangiz bor ekanda, aka? Balonlarni ham tarbiyalab olib kelibsiz-ku, anaqa qilalaringlar. Mana balonlarim ketmaydi o'rgatdim. To'xtab turing, endi chiqib turasizlar teparoqqa. Bitta. Vaqtlar xuddi shunaqa qo'yamiz, do'stim. Sekin ko'pirtirmasdan. Chiqinglar. Jonivorlar. Yana amur, ketasiz bor. Kasal. Ketdik Anvar aka, Azim akamga. Asli beraman. Ana. Oxirgi qopchamiz. Ozodlik. Katta yuribdi hali. Endi ketdi. Gap yo'q. Baraka topinglar. Mana. Baraka topinglar. Ana endi haqiqiy manzilinglarni topdinglar jonivorlar. Bu joyda albatta baliqchilar juda ham
nima deydi? Bu joyi baliqchilari juda ham nima deydi? Tarbiyali baliqchilar deymizmi? Juda ham bir shu sizlar biladigan ko'prik va hech qachon to'xtamaydigan mana bu suv. Mana amurlarimiz. amur baliqlarni ko'rsatib qo'ying. Birinchi donor Bo'tga amur tashlayapmiz. amur ham tashalyapti. Amurlarimiz yirik amurlar. Ko'rsataylik bunda. Mana yirik amurlarimiz. Ay jonivor. Yetib keldik manzilinga. Mana yirik amurlarimiz tashlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. To'xtatdi. Bismillah deb qottani qo'yib yuboring. Allohu akbar. Mana bu sekin Mana. qo'yib yuboramiz. To'xtanglar. Bir chekkadan alla bitta. Mana Bitta. ketdi. Sekin. Ketdi. Sekin qo'yib yuboring. Ketdi. Ana. Sekin. Ana. Gap yo'q. Hammasi Endi tirik. Azim aka sizga galish. Sazan ketdi. Azim akamni sazanlar. Sekin qo'yib yuborasiz. Azim aka birdan to'kib yubormang. Ha, Xabarlarimiz ko'p. sekin. Sazan balig'i. Har bitta qopchamizda 5 kilodan baliq solingan. Gap yo'q. Xo'p. Baxtiyor sizga galish do'stim. Tayyor. To'xtab turing do'stim. Ketdi. Iloji bo'lsa-chi Baxtiyor, sal bunda quruq yerroq joyga tashlasangiz ko'rinardi. Yo, siz o'sha yaxshi turibdi. Ochib turib men o'zim tashlayman. Mana anaqa tushib men musul. Mana bu yerda. Bo'ldi, da. Lekin to'xtang. Ay jonivorlar. Bittasini qo'lingizda olib ko'rsatavering. Hozir Kamol aka bordan ushlab turing. To'xtatib qo'ying. Bosh qo'ttasi bor ekan, gap yo'q ekan. Omadku. Voy vaqti ekan. Bo'tdi ekan. Mana. Maşallah. Ana ketdi. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. 21-aprel 2006 yil. 2026. 2026. Sekin, baxti sekin. Ha. Ofaring. Gap yo'q. Navbat Kamol akamga. Hamma baliq bittada joylashyapti. Ag'darilgan baliq yo'q. Kamol aka, qani? Inshaalloh mana Alloh Hammasi barakasini bersin. butun yetib keldi. Yo'qotish bo'lmadi. Har bitta qopimizda 5 kilodan baliq, sazan baliqlar mana. Ketdi. Inshaalloh. Mana yurishibdi qarang. Voy, go'zalligini qara, ketishlar. Ha, yurishini qara. Maşallah. Ha, qara poyga. Malades. Qadrdon aslovchilar mana. Trafiy olmoqchi edim. Ulug'bek aka qo'shnilarga qo'yaz ekan, qara sizishini. Ha, mana bunaqa ukrainskiy deyishdi. Turini, parodasini ketdik jonivorlar. Yerdan qo'ydi. Ha, ketdi. Yerdan olasiz. Zo'dan ham yerdan keling, yerdan. Ha, ateylab yerdan qo'yapman. Patronni ko'rinadi. Ana. Yerdan. Zerikanlilari ham bor ekan mana. Zerikanlilari. Ya'ni har xil hajmlilari mana. Ana. Ay jonivorlar. Ohoy. Hammaga omad. O'sha gap tabiatda asrimiz. Qadrdonlar. Aslovchilarga omad.